assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz ho'p bugun bizda AdSense muammosi buni buzib qo'yishibdi ho'p mana payment bo'limiga kirsangiz'z pasport jo'natish kerak bilasizlar bizda juda ko'p pasport jo'natish haqida videolarimiz bor shunga qarab o'zi aslida pasport jo'natish kerak edi lekin ko'pchilik pasportni jo'nata olmaydi xira rasmga oladi rasm yaxshi ko'rinmaydi lekin tushunmasdan qayta qayta jo'natib jo'natavoadi shu bilan AdSense mana shunaqa qilib bloklab qo'yishadi mana ko'rsanglar mana pasport jo'natishning imkoni yo'q adsensni bloklab qo'yishgan shu youtube sapar tomonidan bloklab qo'yishgan mana biz hozir shu kanal bizga keluvdi boshida bo'ldi hal qilamiz hal qilamiz degandi mana sapar bilan gaplashgan suhbatimiz boshida hal qilamiz hal qilamiz deb munoi tashlagandilarda pросто tak bizga mana bo'ldi bir kunda hal qilib beraman an tashlang desam bu yoqda bloklab qo'yishibdi hozir endi buni ishi ancha og'ir sapart bilan gaplashib bu yoq mana puli boru lekin ko'rib turibsizlar unovsi raso bo'lgan hozir mana biz sapart bilan gaplashdik iloji boricha tezroq hal qilib berishga mana ham rus tilida ham ingliz tilida xullas международный переводчик bu bunaqasini ko'pchilik bilmaydi yo faqat ingliz tilida yo rus tilida gaplashadi bizniki двoynoy ikkita sapartni birdan ishlatdik mana qaranglar bittasi ingliz tilidagi bittasi rus tilidagi mana mana e'tibor bersanglar mana birinchi rus tilida keyin ingliz tilida ikkita sapart bilan to'g'ridan to'g'ri gaplashdik ham rus ham ingliz tilida endi ish ishi qiyin do'stlar realni aytaman shuning uchun iloji boricha men iltimos qilardim rsnga вбhe shu variant yaxshi ekan pросто bizga aloqa chiqigaikki yuz ming to'lovini qilingla qilib beramiz keyinmana naqablklab tashlanga mingga qilib bermaymiz qilibermamik to'g'ini aytaman unaq асо qilangla iki yz inga qilib bermaymiz shuning uchun ucunbloklamasdan oldin просто таk pul ishadimi kanaliglar yoki bo'lmasa mana shunaqa muammo chiqdimi срзу aloqachiqila iki yuz ming bilan bitib ketadi ishlar maksimal ikki yuz ming bilan pin kod min kod pul is bitib ketadi lekin una blklab qo'ysanglar iki yuz ming bilan hal qilolmaysilar shuning uchun ilojbo'lsa teginmasanglar <laughs> ham yaxshi ekan ga bir marta sinab ko'ringlar mayli bir marta o'xshamadimi bo'ldi teginmanglar mana bular besh martadan ko'p jo'natgan mana besh martadan ko'p jo'natgan o'zi besh marta imkon beradi mana pasport jo'natishga ular juda ko'p marta jo'natib bloklab tashlagan shuni hozir olib qoldik nasib bo'lsa bir hafta ichida qilib beramiz shu teginmanglar shu yo'l to'g'ri ekan prosta oddiy narsani chera shur qilibuoryasilarda aloqa chiqinglar to'qson to'qqizlik yetti yuz to'qson bir o'ttiz ikki o'ttizik yok telegramni yozinlar bir marta qilib ko'ringlar o'xshamadimi bizga yozinglar bo'ldi chunki уже sizlar teginaversaglar rasvo bo'ladi bu shuning uchun ish ko'payadi mana ikkita tilda gaplashib o'tirdik hozir uchta dаже m o'zbek tilida gaplashdim ular bilan perеvod qilib xullas shunaqa do'stlar yordam kelsa aloqaga chiqaveramiz salomat bo'ling